Narsa shu. Bugun biz bir qanday holatda bo'lishimizdan qat'iy nazar hech qachon unutmaylik. Balchiqni ichidamizmi? Ko'klarda uchib yuribmizmi? Hech qachon unutmaylik. O'tadi. O'tadi. Qornimiz och bo'lsa, bir kun to'yadi. Ustimiz yupun bo'lsa, bir kun bitadi. Bu dunyoda bizda nima yo'q bo'lsa, u baribir bir kun bizda bor bo'ladi. Agar bu dunyoda bizda bugun nimadir bor bo'lsa, bir kun ularni hammasi yo'q bo'lishi mumkin. Unga ko'ra munosabat qilaylik hayotga, odamlarga, o'zimizga. Yaratganimiz Allohga. Ha? Mana shunaqa. O'shanda to'g'ri bo'ladi. Sog' bo'lasizlar.